Davom etamiz. Spirtli ichimlik iste'mol qilish sog'liq uchun ham, jamiyat uchun ham zararlidir. Ichkilik har qanday insonni aqlidan ayiradi, buning natijasida jinoyat ko'chasiga kirib qolishi ham hech gap emas. Qonunbuzarliklar tahliliga nazar tashlansa, aynan ichkilik oqibatida sodir etilgan jinoyatlarning aksariyatida ayblanuvchi voqea paytida o'z xatti-harakatini bilmaydi. Lekin bu jinoyatchini oqlashga sabab bo'la olmaydi. Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on shahridagi kafeda 4 nafar mast xo'randalar ovqat uchun pul to'lamagani sababli oshxona egalari bilan janjal sodir bo'ldi. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ularni ajratishga harakat qilganida janjal ko'targan mast shaxslar profilaktika inspektorlarining qonuniy talabini bajarmay, ularga qattiq qarshilik ko'rsatishgan. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Samarqandda ichki ishlar xodimlari janjal ko'targan mast yigitlarni tinchlantirishga borib, ularning qarshiligiga uchradi. Kattaqo'rg'on shahar Zarafshon mahallasida joylashgan oshxonalarning birida janjal bo'layotganligi to'g'risida kelib tushgan xabarga ko'ra, hududga ichki ishlar bo'limining 3 nafar inspektorlari yetib borishgan. Murojaat yuzasidan borganimizda 4 nafar shaxs juda ham mast holatda oshxona egalari bilan janjallashayotgani aniqlandi. Shundan so'ng ulardan biri oshxona egasi ayol kishini haqoratlab, unga qo'l ko'tarayotganda biz borib ikki nafar hamkasbim bilan ularni ajratishga harakat qildik, lekin ular bizni qonuniy talabimizni bajarmasdan bizni ham haqorat qilib qochmoqchi bo'lishdi. Shundan so'ng ulardan biri mashinani mast holatda haydab, hamkasbimni qasddan mashina bilan turtib o'tib ketdi. 4 nafar yosh yigitlar o'ta kuchli mastlik holatida oshxona egalari bilan yegan taomining pulini to'lamaslik uchun janjal qilib, oshxona egasi bo'lgan ayolni haqorat qilishgan. Chiqsam bitta banketga 4 ta yosh yigit o'tiribdi. Tonmayman. Endi bittasini tonayman, avval kelib ketgan balalar. Keyin juda ham xunuk o'tiribdilar, hammasining kayfi zo'r, hamma narsani to'pgan, sochgan xunuk o'tiribdilar. Keyin ichkariga kirib, adashuvyapman, bular so'kinyapti, eshitilyapti. Bu balalar turib, mashina ham ikkitasi mingan. Bittasi nima qilmoqchi bo'lib o'tiribdi. Keyin o'g'limdan so'radim, hisobni qilinglarmi bular bilan, dedim, yo'q, aya pullari yo'q ekan, nasiya bo'ladi. Men pul yo'qligim bilyapman, hech bo'lmasa bironta zalogga narsa olib qo'ymoqchi bo'ldim-da. Keyin mashina eshigini shuni ochdim, yopib olganlar eshigini. Ukajon dedim, tushinglar, kim men bilan gaplashyapti, hisob kimni bo'yniga dedim. Keyin men aytdim, hech bo'lmasa zalogga narsa qoldiringlar, desam, sen kimsan deyapti menga qarab. Sen oshxonangga palon qildim deb men haqorat deyotgan gapni aytdi. Janjalga chek qo'yish maqsadida xodimlar aralashib, yigitlarni tinchlantirmoqchi bo'lishganda shavvozlar xodimlarga faol qarshilik ko'rsatadi, ularga kuch ishlatishadi. Vaziyatdan qutulib qolmoqchi bo'lgan yigitlardan biri sherigining Cobalt rusumli avtomashinasi boshqaruviga o'tirib, ichki ishlar xodimi ustiga haydab, uni turtib qochib ketgan. Shu fuqarolarni tinchlantirmoqchi bo'lgan vaqtimizda, o'sha fuqarolar bizga faol qarshilik qilib, avtomashinasini ustimga haydab yubordi. Hamkasblarim meni sog'lig'imni xavotir olib, Kattaqo'rg'on shahar tibbiyot birlashmasi olib bordi. Shunda shifokorlar birinchi tibbiy yordam ko'rsatdi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlardek, barcha shaxslar hozirda qo'lga olingan. So'nggi pushaymon esa ularga dushman bo'ldi. Javohir degan bola bu 98-yil picha masub qoldimi, tortishib qoldida. Nimadan kelishmovchilik? Kelishmovchilik baliqni pulini berilmagan. Musha baliq pulini to'lamadi. Baliq pulini to'lamaganlar. Keyin u ayol baliq pulini berdi. Shu mojaro bo'ldi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Qanday vaqt orqaga qaytib qo'sish. Shunaqa bo'lishini bilganimda bormaydiman, o'tirmaydiman bu joyda. Hozir vaqt qaytib qo'sish, o'tirgan joyimda turib ketaydim shu joyda. Hozirda holat yuzasidan Kattaqo'rg'on shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchilar protsessual tartibda qamoqqa olingan, tergov harakatlari olib borilmoqda. Mutabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.